Yashamoq taqdirga bitilgan izlar. Ochildimi hayot, yumilgay ko'zlar. Hargiz oliy bo'lmas ilmona so'zlar. Hayot mangulikka dastak bo'lmaydi. O'rtada ko'rinmas ilohiy devor. Ko'zlar mahrumiyat ichra bir g'ubor. Tarozi pallasi tenglikka dushvor. Foniyat boqiyga o'rnak bo'lmaydi. So'nggi nafas chiqar, orzular o'char. O'lim deganlari naqadar o'jar. Bu kecha nogahon bir yulduz uchar. O'limda afsona ertak bo'lmaydi. Xayrullo ko'nglinga solgani aniq. Hayot bor, budingni olgani aniq. Berganing yoningga qolgani aniq. Kafanda baribir cho'ntak bo'lmaydi. Mayli menga ochilmasin quvonchlarning darchasi. Mayli hayot beraversin azoblarning barchasin. Tug'ilishing umid bilan kutadurman so'nggi so'zim. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. O'tdi mana necha yilki lekin sendan yo'q darak. Yo'llaringga mushtoq ko'zlar, dillarimiz mushtarak. Nechun bizni sen munchalar qiynay dursan ey falak. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Chorak asr kutdim seni chidab malomatlarga. Yaqinlarning g'ibatidan quloq kelar qomatga. Farzandim yo'q bu sohada yeta olmadim omadga. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Onang deydi qo'ying meni uylaning o'zgasiga. Siz bosh egib yursangiz men chida olmayman bunga. Qachongacha yuradirsiz boshingizni egib jim. Yetmay umr tugasachi o'sha baxtli kunlarga. O'tishga urinaman erkalatib onangni. Bas qil deyman. Qo'ygin deyman aytma bunday so'zingni. Alloh nasib qilar hali yetarmiz shu kunlarga. O'tirasan erkalatib shirin o'g'il qizni. Turli mishmish g'ibatchi dars oqizar daryoni. Ne ham derdim asli bir kam deydilar bu dunyoni. Farzand yo'qmi? Hech kelmasakan uqubatlar poyoni. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Otilsa ham chidaydirman tuhmatga ta'na toshga. Qaro ko'zlar ko'radilar neki kelsa bu boshga. Tomog'imdan luqma o'tmas, qo'lim ham bormas ishga. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Bolam seni uzoq kutdim. Nahot buni bilmasang. Onang tinmay yig'layverar, ko'z yosh artib turmasang. Otang umri tugayapti, shunda ham sen kelmasang. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan. Zardoblarni yutib yashar onang sho'rlik. Zor yig'lab tunlar tongga uylangaydir. Yurak bag'rini tig'lab seni kutib yashayapmiz ertangi kunni o'ylab. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Ko'zimdagi qonli yoshim yuzlarimni yuvganda, yurakdagi hasratlarim quvonchlarim quvganda, hatto ojiz raqibim ham bu holimdan kulganda, umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Uzoq yillar seni kutib yoshga to'ldi ko'zlarim. O'zgalarning oldida hech aytolmadim so'zlarim. Kutim umrim o'tsa hamki, bugun senga erishdim. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Sen tug'ilding hayotimga nur yuziyo kirganday. Quvonaman xuddi g'arib oltin topib olganday. Sensan mening zebu zarim, bir umrlik xazinam. Boshimdagi toju taxtim o'zing dursan farzandim. Otang yig'lar quvonchidan o'z-o'ziga sig'imasdan. Onang yig'lar na dunyoni yonverini ko'rmasdan. Tug'ilishing bir olam baxt, buni o'zing bilasan. Umrimdagi yakka baxtim o'zing dursan farzandim. Boshimdagi taju taxtim o'zing dursan farzandim.